Assalomu alaykum, Chimyon.uz kanalining aziz obunachilari, zoyqinamizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga yakshanba, 24-iyul. Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani, Chimyon qishlog'idamiz birodarlar. Chimyon qishlog'ining Qo'rg' mahallasidamiz. Chimyonga sentrga rosa 1 km, uzoq bilan 1,5 km keladigan masofada birodarlar sentralni yo'l. Mana shu yerda sotiladigan 17 sotix yerimiz bor ekan mana. Hammasi uzumzor. Mana shu yerda e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonida turgan qizil podchasani bossangiz, biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda, muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Birodarlar, mahallani ichi, aholini ichida katta yo'lda bo'yida qulayliklarni aytib o'taman. Gaz bor. Tok, elektr toki bor. Elektr toki, gaz bor. İnternet ham kelgan ekan birodarlar mana shu yerda. Xolos, mana shunday uzumlar ekilgan. Uzumlar mevaga kirgan. Oralatib ko'rsatib qo'yaman. Mana, mana bu antennada mana. Wi-Fi da internetni kabel ham ketgan ekan mana bu antennalarda. Suvga yaxshi. Muammo bas, suv bor, ichimlik suvi ham bor. Ekin tekinga ham suv bor. Uzumlarga kelsak, uzumlar birodarlar Damiski bilan o'zimizni Husayin aralashgan. Mana menga o'xshatib oltin gullar sepishyapti ekan. Hop, keyin aytaman mana shu. Mana shu devor ham shu akamizni hisobiga kirar ekan. Uzumlar bas, uzumlardan tashqari mana shu devorni ichi, mana shu tunuka devorni ichi. Uzumlar endi 5 yillikdir, 6 yillikdir ancha mevaga kirib qopti mana. Kirganingizda mana. Damiski uzumlardan boshlangan. Ozgina chen tushirib qo'yishibdi. Bu qo'rg'dagi birodarlarimiz, akalarimiz, ukalarimiz shundayki, uzumga zo'r qarashadi. Mana shuncha sotikdan normalni uzum sotishadi. Mumkin 10 ming dollarlidir, 8 ming dollarlidir, uzumga zo'r qarashadi. U fevral oyiga kelsangiz ham bularda hech qatta bo'lmasa ham mana shu qo'rg'oq ahlida ilgarilari bo'lar edi. Uzum topsa bo'lar edi. Hozir qanday holatda bilmayman. Hozir ham yaxshi bo'lsa kerak birodarlar mana uzumlarni ko'rsatib, chegarasini ko'rsatib qo'yaman. 17 sotix yer ekan. Mana shu uzum bilan uzum ekilgan xolos. Mana ikkita uychaga poydevor ham quyib qo'yishgan ekan. Dokumentlari 100%, 200% nomlarida ekan. Kelishasizlar, kelishsalar notar usta shunday pul sanaysizlar. Narxini aytishda, narxi aytishda hamma narx aytaveradi, lekin birodarlar kelishuvga bog'liq. Qanchaga bo'lsa ham kelishib, so'rab bexijolat kelishaverasizlar. Birodarlar, yana bir narsani aytaman. Naqd pulga sotilar ekan. Variantga bas. Telefon raqamlarini Salohaga yozib qo'yaman, telefon qilasizlar. Telefon qilib kelishib, kelib ko'zingiz bilan ko'rib yerda. Keyin kelishaverasiz. Mana yerda olmalari bor ekan mana, olmalar. Ha shu burchakda yerda olmasi bor ekan shu. Olma onor bor ekan. Qolgan yeri hamma yog'i uzum. 17 sotik uzum ekanda endi. Vallohu alam. 17 sotik uzumdan iborat mana. Husayin uzumlar. Endi bir yilda qanchalik daromad oladi? Vallohu alam, Alloh biladi. Bilmadim, so'ramadim. Yaxshi qarasa yaxshi daromad olsa kerak. Teylari ham yaxshi. Aldaqa so'g'it yer deydimi, lo'g'it yer deydimi? Shunaqa. Toshliq emas. Toshliq yer emas. Suv muammo bas, gaz muammo bas. Elektr toki muammo bas. Yo'lda bo'yida, katta yo'lda bo'yida Chimyon sentriga shu 1,5 km, 2 km bormasa kerak, 1 km'dan sal oshiqroq. 1 km'dan ozgina oshiqroq bo'lgan masofadagi yer.
Hamma yog'i bir xil, mana shu ko'rsatib chiqdim. Mana beton uy, beton quyilgan ikkita uyga. Dokument uchun quyilgan shekilli adashmasam. Hurmatli aka-ukalar, narxini kelishasizlar, narxini aytaman, narxini telefon qilib ko'rishib, ustiga kelib, kelishib olinaveradi. Aldaqasi yo'q, orachig'i yo'q. Faqat kelishasizlar. 40 ming dollar baho etishyapti, kelishgan xonasi bor deyapti. 40 ming dollar bilmiyorum yo'lda bu uyga yaqin joyligiga, endi o'zi biladi qani qana holatda nima bo'lgan. 40 ming dollar kelishgan xonasi bor. Telefon raqamlari 97-966-76-67 telefoniga telefon qilsalaring, akamiz bilan bog'lanasiz, ustiga kelasiz, yerdi ustiga kelasiz, aylanib ko'rasiz, hamma sharoitini tushuntiradi, o'zi bilan ko'nglingizdagi bahoda kelishasiz, kelishib turib, savdolashib, nasib bo'lsa, xudo xolasa nomingizga o'tkazasiz, nomingizga o'tkazib turib, shunday pul desangiz, pulni notariusda sanar ekansiz, notariusda. Gazda yaxshi ekan xudo xolasa, yana 100 marta qaytardim shekilli. Mana ko'chani ko'rinishini olib qo'yay mana. Manzilni ko'rdilaring. Mana turbalari ham bor. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang, biz yana uchrashamiz.